Bizaga mana yengilliklar qo'shilgan. Вообще такой. Yeb ko'rishmasa bo'lmaydi. Ishon, bitta bitta olib ko'rishsin birinchi. Bular Yoqmasa pulini to'lashmaydi. Yoqmasa pulini Nima to'lashmaydi. deyilardi bu narsalar? Соленый lar. Bular соленый, мало соленый, yana bonkiga. Bu зверобой. Bu зверобой. Xullas, hamma narsa bor. Bodring, bodring. Keyin mana bunaqa yengilligi bor. Qanaqa yengilligimizni hozir Yozingmi? Mana. Bu ham anzurni boshqacharog'i ekan, lekin ertaga, xudo xohlasa, Samarqanddan anzur, original anzur ham kelyapti, inshaalloh. Kelganinglarda bitta bitta olib ketib yeb ko'ringlar, qizlar. Mana bu вообще zo'r ekan, hozir menga mashinani olib chiqishdi, yeb Hammasi zo'r, ko'rdim. Hammasi. Ikralarimizgacha zo'r. O'choqda bo'lgan hammasi, ko'ryapsan. Такой, номер Zo'r. Salatlarimiz bor. Hamma narsa. Salatda tashqarida. Maza qilib ketishadi. Man buni endi вообще gapirmasa ham bo'ladi. Buni Bu чисто hozir olib kirib original. ketyapman uyga bittasini. Idishini ham qaranglar, qanaqa chiroyli. Nechi pul sotasiz? 120. Zo'r. Вообще asal. Вообще zo'r. Ostigasini. Mana buni idishiga man kompot bo'ldi.